Qachon bola o'g'irlik qiladi? Bola bir qandaydir yoshlarda o'ziniki va o'zganikini ajrata olmaydi va o'g'irlik qiladi. Bu 4-5 yosh atrofi bo'lishi mumkin. Undan keyingi 7-8 yosh atrofida o'ziniki va o'zgalarnikini aniqlay oladi. Ammo u o'sha narsani o'zida bo'lishiga juda ham istagi ko'p bo'lganligi uchun bunday olib qo'yadi-da. Bu ota-onani o'sha o'zganikini tegmaslik haqidagi aniq, chiroyli, yetkazib berilmagan tarbiyasi deb aytsak bo'ladi. Ya'ni 4-5 yoshida bola o'ziniki va o'zgalarnikini to'liq aniqlay olmaganini chop qo'yibdi. Onanikini ham o'ziniki deb o'g'irlayveradi-da, kelgan mehmonnikini ham o'ziniki deb o'ylab qo'yibdi. Bolalikka boradi demoqchiman. Undan keyin esa ota-ona o'ziniki va o'zgalarnikini aqla bo'lgandan keyin olmaslik, uni tegmaslikni tarbiya bermaganligi uchun o'g'irlik qilib qo'yadi. Undan keyin esa 10 yoshgacha endi u o'zgalarni narsasini olish uchun o'zida motiv topadi. Motiv degani sabab topadi. Nima uchun 10 yosh bola yonidagi o'rtog'ini ruchkasini o'ziniki qilib olish kerak? Nima uchun? Menda ham bo'lishi kerak. Senda bo'la olmaydi, senga olib berilmagan. Olib bera olmasligi ham, lekin menda bo'lishi kerak o'sha motivi. U ba'zan baxillik deysizmi, ichqoralik deysizmi, kuykanaylik deysizmi? Vijdon rivojlanmagan deysizmi? Yo'q, oladi. Olgandan keyin yashirishi, undan keyin uni ko'rsatmaslikdi, undan keyin uni boshqa joyda ishlatishdi. Endi o'sha zanjir bir-biriga ulanib ketadi. 10 yoshdan o'tdi. Nimaga oldi? Nimaga pul oldi? Chunki o'smir bo'lib qoldi. Yaxshi ko'ringisi keldi. Sarf qilgisi keldi pul. O'rtoqlarda pul bor, bunday yo'q. Yana motiv topadi ichida. Hammaga o'xshashim kerak. Men katta bo'layapman. Pul ishlatishim kerak. Yo'l topa olmaydi, ota-onadan pul so'rashdi. Qisqalonda aytiladi, senga pul berilmaydi. Lekin nimaga boshqalarda bor? O'sha pul ishlatib ko'rish zavqini tuygisi keladi bola. Yomonmi? Yomon. Urushadimi? Urushadi. Urushadimi? Ba'zan urushadi. Lekin o'sha paytda o'zini qaytara olmayman. Qaytara olmay qoldim, bila olmay qoldim deydi ko'pchilik bola. 14 yoshdan keyin kleptomaniya kasalligi deb diagnoz qo'yiladi. Ungacha bu diagnoz qo'yilmaydi. Kleptomaniya kasalligi o'g'irlik qilishga juda ham birovnikini olib qo'yishga juda ham katta istakni borlik. Shu narsa o'zida bo'lsa ham oladi, bo'lmasa ham oladi. O'sha o'g'irlikni jinoyat ekanligini tushunib olmaydi, tushunmayman oladi. Nima qilish kerak? Avvalambor bu o'sha vijdon, soflik, poklik tarbiyasi qo'rqituvchi tarbiya emas, amal qiluvchi tarbiya bo'lishi kerak. Gunoh bo'ladi, oxirating kuyadi, seni yondirishadi degan qo'rquvlarni, ya'ni diniy ma'lumot bilan berilgan qo'rquvlarni bolaga bermasliklaringni iltimos qilaman. Sababi bolada hali bu siz berayotgan ma'lumotlarga ma'lumotlarni his qilish miyasida o'shani bir nazar bilan qarash juda ham qiyin. Shuning uchun o'ta qo'rqinch berib o'sha bolani amal qilishga emas, o'sha amal qilish, ya'ni amal qilish bu meniki emas, meniki emas. Amal qilishga emas, qo'rqishga olib boradi. Ya'ni inson ichidan o'sha qo'rqish darajasi kuchaytiriladi, amal qilish emas. Biz amal qilishni kuchaytirishimiz kerak. Ya'ni farzand amal qila olishi kerakki, o'sha kerak emas narsani kerak emas, olmayman deyishi kerak. Men to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Ya'ni biz farzandlarimizni kuchli, salohiyatli qilib tarbiyalashimiz, Allohdan qo'rqadigan qilib tarbiyalashimiz bir yaxshi so'zlar bilan, yaxshi hissiyotlar bilan amalga oshirilishi kerak. Shuning uchun farzandni qo'li egri bo'lmasligi bu tarbiya. Tarbiya esa ota-onadan muntazam har kuni do'stona suhbat, e'tirof, tajriba,
osha bolaning ichki dunyosi haqidagi ma'lumot, maktabda nimalar bo'lganligi haqida ma'lumotni yig'indisiga o'z fikrini chiroyli qilib aytib berish farzandlarini undash, halollikka undash bu chiroyli so'zlar bilan aytilishi kerak. Oilangiz tinch, farzandingiz esa pok, halol, tarbiyali bo'lishini tilab qolaman.